Assalomu alaykum qadrli Facebook do'stlar, Instagram do'stlar. Biz mana tikayotgan paypa mahsulotlarimiz ichida echki teridan tikilgan yuqa paypa mahsulotlarimiz mana hammasini choki joyida chiroyli qilib tikilgan. Ichlarigacha tesmalari qo'yilgan. Takcharimini alohida suv kirmasin deb nima bilan o'rab, tesma bilan o'rab qo'yiladi. Bir siqim narsa. Sizni tahoratingizga, xudo xolasi ibodatingiz mukammal bo'lishida ancha qulaylik yaratadi bir siqim narsa mana. Haqiqiy echki teridan. Bundan tashqari mana qiziquvchilar uchun kulrang, fioletli ranglari bor. Ular ham mana yuqa paypo mahsi. Ular ham hammasi tesmalar qo'yib tikilgan. Hammasini tagcharimi o'ralgan, ichida nachosi bor. Tuflilar bilan, sapochkalar bilan kiyishga juda qulay narsa. Ularimiz ham xudo xohlasa mana bir siqim bo'ladi. Haqiqiy mol teri bu. Echki teridan, mol teridan, zamshlardan, qizil, qora, oranjli svetda zamshlarimiz bor. Bemalol buyurtma qilib zakaz berishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab ekspress pochta YMU orqali jo'natiladi. Shu YMUni ofislaridan qabul qilib olsanglar bo'ladi. E'tiboringlar uchun rahmat.